Ushbu qahvaxonaning boshqaruvchilari va mushtariylari barchasini xotin-qizlar tashkil qiladi. Yaqinda Toliqon shahrida faoliyat boshlagan bu makon sekin oyishda ayollarning madaniy markaziga ham aylanmoqda. Bunday harakatlar xotin-qizlarni qiziqtirishi tabiiydir. Tahorda bunda bir makonga ehtiyoj sezilar edi. Biz qizlar uchun ijod etdik. Qizlar bu yerga kelib tinch muhitda kitob o'qishadi. Ba'zi vaqtlar ular o'zaro suhbatlashib, rasmiy va norasmiy yig'in o'tkazadilar hamda kompyuter game o'ynaydilar. Ushbu qahvaxona koronavirus tarqalganidan bir oy oldin faoliyat boshlab, virus tarqashi bilan eshigi yopilgandi. Endi esa karantindan so'ng o'z faoliyatini qayta boshlagan. Har hafta biz qizlar bu yerga kelamiz. Kitob va qahva nomli bir barnomamiz bor. Kitob o'qiymiz va qahva ichamiz, hamda fikr almashamiz. Shuningdek, bo'sh vaqtlarimizdan yaxshi foydalanamiz. Bu biz qizlar uchun munosib bir makon bo'ldi. Bu restoran ham qizlar tomonidan ochilgan. Ishchilari ham xotin-qizlar. Lekin farq shundaki, ushbu restoran eshigi erkaklar uchun ham ochiq. Biroq bu yerda erkaklar va ayollar alohida ovqatlanadilar. Mushtariylarimiz ko'p. 7 oy oldin bu restoranni ochgan edik. Boshida qariyb 20 kun o'tganidan so'ng karantin joriy etildi. Qariyb 2,5 oydan beri daromad ko'ra olmadik. Endi ishni qayta boshladik va ishlarimiz Xudoga shukr yaxshi bo'lmoqda. Xavfsizlik ta'minlanmagani va an'anaviy qarashlar ayollar, ayniqsa tijorat yurg'izmoqchi bo'lgan xotin-qizlar uchun muhim to'siqlardan biri. Lekin shunday bo'lsa ham, an'anaviy bosimlarga qaramay, tijorat sohasida ish boshlashga muvaffaq bo'lganlar. Shu bilan ular o'z harakatlari bilan boshqa ayollarni jalb eta olishlariga umid qilishmoqda.